history tarix bizga shuni ko'rsatmoqdaki, kelasi bir necha yilda hayratga tushishimiz muqarrar. Bu AQSh prezidentining yuqumli kasalliklar bo'yicha maslahatchisi. U tarixiy o'zgarishlarga asoslanib, dunyo yana bir pandemiyaga duch kelishini ogohlantirgandi. Keyingi hukumat yuqumli kasalliklar borasida sinovlarga duch keladi. Bundan tashqari kutilmagan kasalliklar tarqalishi ham mumkin. Ispan grippi tarqalganiga 100 yil bo'ldi. Endi esa COVID-19 bilan yuzlashdik. Yer yuzidagi deyarli har bir davlatga kirib borgan pandemiya va kasalliklar yangi hayot tarziga aylanadimi? Biz mikrob va viruslar avj olishiga yo'l qo'ymaydigan toza muhitda yashayapmiz. Boshqa tomondan yangi muhitga moslashar ekanmiz, noma'lum kasalliklarni keltirib chiqaruvchi zararlarga duch kelmoqdamiz. Ko'plab olim va tahlilchilarning ta'kidlashicha, insoniyat so'nggi 30 yilda virus epidemiyasining jahon bo'ylab keng tarqashi uchun munosib sharoit yaratdi. Buning sabablari nimada? Ko'p sayohat qila boshladik. O'zimiz istab yo istamay boshqa davlatga ko'chamiz. Oziq-ovqat, hayvon, o'simlik va sovg'alar kabi narsalarni dunyo bo'ylab yuboramiz. Shahar va tumanlar yonma-yon va zich yashaydigan aholi bilan to'lib tosha boshladi. Yerlarni o'zlashtirdik. Bu bilan ko'pincha yangi dori va malhamlarning manbasi bo'lgan o'rmonlarni yo'qotdik. Bu belgilar olimlar keyingi pandemiyani bashorat qilish uchun yetarlimi? Yo'q. Hech kim joriy pandemiyani bashorat qila olmadi. Chunki biz hatto bu virusning mavjudligini bilmaganmiz. Olimlar bu kabi hodisalarga tayyor turishimiz uchun tizim yaratish kerakligini aytib kelishadi. Ayni damda hukumatlar oldida turgan vazifa koronavirusga o'xshash pandemiya yana paydo bo'lmasligi uchun mamlakatga kirib kelgan har qanday virusni nazorat ostiga olish. Odamlar esa kasallik tarqalishini kamaytirish uchun hayot tarzlarini o'zgartirishi kerak bo'ladi.